Картель и Каррера Групп представляет. Производство Animagic Studio. Uç Cadugar Donolik omadnin doyası Sevinç ruhunu sarbalant aylaguvchidir. Ular odamlarga hadya etilgan eng bebaho boylik. Ssenariy avtorlari Juan Ignacio Peña, Juan Ibanez va Javier Aguirre Amalao. Bastakorlar Jose Balayo, Kaela del Rio. Rassom Manuel Guillermo. Prodüserler Mario Agreda, Rafael Martin Mans. Rejissör Antonio Navarro. Sen kimsan? Bunda antika olmaxonni birinchi bor uchratdim. Senga nima bo'ldi? Yangi yil sovg'asini olmagandirsan-da? Men ham. Asi ke no voy a volver a creer. Men endi hech qanday mo'jiza va ertaklarga ishonmayman. Media.net Seni meni o'lguday qo'rqitib yubording. Hoy, biz yana 2 soat ishlashimiz kerak. Ataylab do'koni yop, qo'ydingizmi? Birodar, Anvarchi bezatayotgan odam ortidan quvib kelayotganini ko'rdim-ku. Bugun ertaroq yopilsak, buni Jimmy'ga zarari tegmas deb o'yladim. Nazarimda haq bo'lib chiqdim. Qarang, siz doim yangi yil yulduzi sehrli bo'ladi derdingiz. Bu axir oddiy plastmasa-ku. Yana nimalar derdingiz? Qaroy bolakayning orzulari. Mayli, ertaga uni joyiga eltib beramiz. Lekin Alfredo, yangi yil allaqachon kirib bo'ldi. Endi uni hech kimga keragi yo'q. Mana shu yerda yanglishyapsan. Bayram hali davom etadi. Shuning uchun ham do'konni erta yopdim. Bugungi to'y ayniqsa g'aroyib bo'ladi. Uch sehrgar tuni. Uch sehrgar Aynan yulduz ularga xazinani yo'l ko'rsatadi. Bu dunyodagi eng g'aroyib voqea. Lekin senga buni qizig'i bo'lmasa kerak. To'g'rimi? Agar unda xazinalar, chiroyli qizlar, yengib o'tish zarur bo'lgan qaroqchilar bo'lsa, ayni muddao bo'ladi. Amayla, unda eshit. Bu juda qadim zamonda bo'lgandi. O'shanda tevarak atrof mutlaqo boshqacha edi. Hamma yerda jodu va qora kuchlar hukmron edi. Lekin ba'zan ochiq ko'ngil sehrgarlar ham uchrab turadi. Ustoz Gaspar, sehr jodini qanday topsa bo'ladi? Jodu? Jodu hamma yerda bor, qizalog'im. Biroq meni maktabimda uni oqilona ishlatishni o'rganasizlar. Aynan shu xislat haqiqiy sehrgarni
bazı aldamçılardan farklılap duradı. Altın, altın. Yine olmadım ki bana. Kani yendi altını ihtira etsem, arzuyum işelerde. Ma'budalar bunga erisha olasan deb aytishyapti. Otang seni menga shogirdlikka berib yanglishmagan. Lekin ustoz Melxior, oltin nimasi yaxshi? Uni yeb bo'lmasa. Yo'q. Foydali joduni o'rganish ana u baland minoradagi zerikarli saboqlardan qiziqarliroq. O yerde borlar ham bor edimi? Ha, ular afsonaviy xazinani qidirib yurishar edi. Afsonaviy xazina? Ha, ular tufayli dunyoning haqiqiy hukmdorini bilib oladi. Oli Hazrat, Mısır'a kılgın safarımız omadsız buldu. Oh, menge hazine gerek. Dril, o meniki buladı vadı bergandı ku. Menge hamma boşuluş gerek. Bolalı gengizden isteyenler sengizi muhayya kılgın mı? Hazine ham albatta meniki, yani bizgi buladı. Hazır ise halkın gizgi peşvaz çıkayın. Tezrak. Ay yaruglik. Yol verin Ali makam, Ali himmat ve Ali kudret hükümdar. Bolalar, yakımsız yunduhur mahluklar. Yulduzlar ve burçlarını bilish degani, koinot tilida so'zlashmak degani. Bunga faqat büyük sehrgarlargina erisha oladilar, meni yosh do'stlarim. Bunun vasitasida büyük sehrgarlar kelajakni bashorat qila oladilar. U yerda bugun kechki ovqatga nima yeyishimiz yozilganmi, ustoz? Yulduzlar o'z yog'dulari ila odamlarning taqdiridan darak beradi. Ularning orzulari qadimgi janglar haqida hikoya qiladilar. Janglar va qahramonlar. Oltin, oltin. U bor bo'lsa barcha narsa muhayyo bo'ladi. Ha, biroz meva, sabzavot va yulduzlar yog'dusi bo'lsa bas. Tushundingmi? Yaxta jo'ja go'shti ham. Ha, yana bolakaylar ham. Bu bolalar menga tegishli. Sehr jodu uchun tiniq osmon, sabr toqat va idrok zarur. Qara, qanday ajoyib. Yulduzlar inson orzularini ushalishiga sababchi deb aytgandimi? Nihoyat vaqt soati yetdi. Bilimga ega bo'lmoqchimisiz? Bu yo'l mashaqqatli va juda sertashmish. Punt va mehnat talab etadi. Ha? Nahotki o'sha. Ha, bilgan edim. Men doim bunga ishonardim.
Hoş, gapirganlarni o'qib oldingmi? Yo'q. Axir bu koinot belgisi-ku. Buyuk koinotning bashorati. U oltinlar makonidan kelyapti. Nihoyat oltinga ega bo'laman. Oltinga. Rahmat, Baltazar, sen chinakam qahramonsan. Endi sizlar ozodsiz, bolalarni ehtiyot qiling. Aziz o'quvchilarim, xayrlashuv fursati keldi. Meni koinot chorlamoqda. Uy vazifangizni bildirib oling. Zuhro yulduzning bizgacha kelayotgan yog'dulari misolida qo'shni yulduzlar yorug'ligini o'lchash. Oh, xazina qayerda ekan? Manzilini qanday topish mumkin? Qanday aniq mo'ljal? Bas qil suvlanmeri tinch qo'y. Agar u yulduz xazinaga olib bormasa-chi? Yaxshi, donolik toshini izlaganim ma'qul. Iltimos, meni tinch qo'y suvla. Bu qadar o'jar bo'lma. Medas uyimga qarab tur. Chamma qaytarib bering. Qato shukr. Hammas tillaga aylandimi? Chunki Midas, darvoqa bu endi boshqa voqea. Yana omadsizlik. Hech kimga ishonch qolmadi. Yo, bunday demoqchi emasdim. Senga ishonishim mumkin, lekin muammolarim shu qadar ko'pki, hamma taqdimga da'vogar. Zudlik bilan xazinani boyitish kerak. Tentak, sen keraksiz joydan qidiryapsan. Chunki men shoshayapman, juda shoshayapman. Vaqtim juda tig'iz. Obbo, sabrsiz do'stim ey. Men ko'pdan yulduzlarni kuzatib kelaman. Bugun ular behisob boyliklar haqida so'ylamoqda. Boshqa o'zimizni qiynamaymiz. Tez kunda katta kuch paydo bo'ladi. Uni faqat xazina yordamida bartaraf eta olaman. Asosiysi barcha sening izmingda bo'lmog'i kerak. O'zingni qo'lga ol. Harakat qilaman, turish. Bu yetarli emas. Oliy hazrat, biz to'polonchilardan birini tutib oldik. Barakalla tabiat. Birinchi topshiriqni bajarding. Otang Yasol zo'r dashkar boshida. U o'layotganda senga g'amxo'rlik qilishimni so'ragandi. Katta bo'lganingda uni qilichini senga topshirish meni zimmamda edi. Ma, ol. U seniki. Sizdan minnatdorman, oliy hazrat. Xo'sh, demak, u Yasonni o'g'li. U bizga as qotib qoladi. Baruh, baruh, qara otamni qilichi. Irod endi unga loyiq ekanligini aytdi. Nahotki quvonchimga sherik bo'lmasang. Seni ushlab keltirgan tutqunni bugun qatl etishlarini bilasanmi? Yo'q, Irod unday qilmaydi. U adolatli hukmdor. Lekin gunohkor qilmishiga yarasha jazo olishi kerak. Bundaylar bizning dushmanimiz. Azizim Tabias, rahm shafqatli bo'l. Otangga son shunday edi. U xalqiga xizmat qilardi. Shuning uchun uni hamma sevardi. Irod bo'lsa faqat o'z nafsiga xizmat qiladi. Otam Irod uchun jonini qurbon qilgan, sen esa uni xotirasini haqorat qilyapsan. O'tinaman Tabias, Iroddan ehtiyot bo'l. U yaqinlashgan barcha yerda o'lim hukmron. Siz doim tutqunlarni himoya qilgansiz. Shoh sarbozi sifatida ogohlantiraman. Keyingi safar ustingizdan arz qilaman. Tabias, hali aqling hech narsaga yetmaydi. Tengdoshlaring allaqachon o'z yo'lini topib olgan. Irod unga qanday jazo belgiladi? O'limga mahkum. Oh.
xanacım. Bende işlenikimizi bilişim kerek. Safleneyin. Hey sen barzange, kana sanap çak. Hazır. On, yigirme, otuz, kırık yarım, on yedi, on iki, sekson yarım. Sekson yarım? Şakarım için yeterli. Dikkatle beni işleyin. Yarımımız düşmanı yarımıya hücum kılamız. İkinci yarımımız pıstırmada oturup başka yarımımızı tutturamız. Kim birinci yarımımız ikinci yarımımızı hücum kıladı. O şu vakti de ikinci yarımı birinci yarımıya taşlanadı. Düşünerli mi? Mümkün mü? Demek birinci ve ikinci yarımıya bizni birinci yarımımız hücum kıladı mı? Şimdi? Gel var. Sen keş derseni çumarsan. O boranını yomon koraman. Nazarımda sahranı yarmını yutup yuborgandayman. Meni ismim Sara. To'da boshlig'iman. Menga qo'shilish istagingiz bormi? Qani ortimdan olg'a. Sizlar harbiylarga o'xshamaysiz. Adashdim. Yangi baliq sahro ne'mati kep qoling. Gilamlar, haqiqiy ipak gilamlari. Ko'kat bor, sotaman, o'chataman. 10 tuya, 1 tuyaning bahosiga 3 oyga kafolati bor. Ziravorlar, piyoz, uzum, qulumnay, meva. Mazasi til yorar mutta. Qanday ajoyib. Qanday g'aroyib jodu? Kechiring meni, iltimos. Kechiring. Bu qanday mato ekan-a? Voy, qaray, judayam yaxshi ekan. Marhamat, tatib ko'ring. Yo'q, ovqatdan zaharlanish meni rejamga kirmaydi. Qiziq, e'tibor bering-a, soyangiz biroz antiqaromi? Ya'ni yodimdan chiqdi. Bu omatsiz afsungarlik natijasi. Balki hammasiga tovuq tuxum sababchidir. Nazarimda siz jodugarsiz. To'g'ri topdingiz. Men mashhur sehrgarman. Sizni do'stim deb atasam maylimi? Qarshi emasmisiz? Ha, qarshiman. Tashakkur do'stim. Sizga bir sirni ochay. Men dunyoni bu avloq joyiga faqat afsungarlik tufayli keldim. Meni sehrli yulduz yo'lga chorladi. Chorladi, bo'lishi mumkin emas. Bilaman, bunaqasi hammaga ham nasib etavermaydi. Men omadli sehrgarman. Nimalar bo'lyapti? Bu masxaraboz ko'z boylovchini ham xuddi meni chorlagan yulduz yo'lga boshlabdimi? Faqat uni emas. Nima? Sen kim bo'lasan? Ismim Baltazar. Men olis Nubiyadan keldim. Xuddi siz izlagan narsani qidiryapman. Shunday deng, uchalamizni bir yulduz yetaklamoqda. Sizlarni anchadan beri kutib turibman. Men Melchorman. Melchor, nur hukmdori demak. Ha, bu aynan shunday. To'g'ri topdingiz, to'g'ri. Nur hukmdori? Kim o'ylabdi deysiz? Men buyuk Gasparman. Tanishganimdan xursandman. Men ham. Gaspar koinot quyoshi demakdir. Bu belgi yo'lga tushish kerak. Bu galvars yani fil narasini namoyish etdi. Hamma bizni borayotganimizni bilib bo'ldi. Qo'qqisdan hujum qilish haqida gap bo'lishi mumkin emas. Mayli, reja asosida harakat qilamiz. Qoch on!
Yaz polini bolemden tort. Aristofils, kayırda sen. Aristofils, kayırda sen. Aristofils bana bu mu? Aristofils. Karakçilerden halas etkeniz için rahmat. Ben sarımın. Oho, içereskerimden kursam ben. Mülhya, bu sapsar, yok ya, Gaspar. Bu ise Baltazar. Hammamız sihirli yıldız ortadan. Vay, tüye izle. Ha, tüye izle. Numa, tüye izle. Uşunçaki hasıldaştı. Karakçilerini boplap adabını bir dizdi. Bilesiz mi? Men anavu meçkay irod bilen ceng kılmakçıman. Lashkar toplayapman. İstesengiz menge koşuli. Albatta, balki generallıysan bordur. Ha, bu men. Keliler, vaxtni behuda ketkazmaylik, yo'lga tushamiz. Xafa bo'lma, qizaloq. Biz bir muhim ishni boshlab qo'yganmiz. Men qizaloq emasman. İş dediniz mi? Ha, xazina topish. Hazine, tilla vodiysi de joylashgan. Jim, bu o'ta maxfiy. Siz bilan borsam maylimi? Afsuski mumkin emas. Sizga bu yerlarni yaxshi biladigan hamroh kerak. Meni sizlarga og'irligim tushmaydi. Bu qandaydir maynavochilik. Bitta mechka, general qizaloq, yana kim bizga sherik bo'ladi? Xo'sh, kim? Avlatlar meni ne kadar büyük bulganimni ko'rishadi. Hukumdorim, uch sehrgar xazinani topish uchun birlashishdi. Ular shahrimizga yaqinlashib kelishmoqda. Nima? Xazina? Xazina o'zingizga ham kerak. Ularni yo'q qiling. Yo, ularni o'ldirma. Ularga do'st tutin. Chunki faqatgina ular bizni qidirayotgan xazinaga olib bora oladi. Darvoqani u go'dak tabiatini meni xushyoxonamga olib keling. Sizlar uni oldiga bora olmaysiz. Axir bu yerga nega kelganingizni bilsa sizni tirik qo'ymaydi. Bu xavfli. Uni iblisni malayi deyishadi. Faqat shu yetmay turuvdi. Buni senda ortiqcha. Sara, Sara, aziza. Irod iblisga xizmat qilmaydi. Axir u bunyod qilgan mana bu shaharga qara. Ishon, u yaxshi odam. Shunday bo'lishi ham mumkin-ku. Iltimos, gapimga quloq soling. Sara, bizni bu yerga yulduz boshlab keldi. Saroyga albatta borishimiz kerak. Hatto kechayon ham u yerni chetlab o'tadi. Xo'sh, xo'sh, xo'sh. Demak, sehrli xazinani izlayapsizlar. Uni men ham izlab yurimman. Ha, shunday. Topgach, uni kambag'allarga ulashib bermoqchiman. Ularni baxtsor ko'rish hayotim mazmuniga aylangan. Sizni doimo boxabar qilib turamiz. Oliy hazrat bizni olis yo'l chorlamoqda. Sizlarga nazar tushgan. Hech ham bunchalik beo'xshov hukmdorni ko'rmagandim. U ulkan qurbaqaga o'xshaydi. Irod qo'g'irchoq uni yovuz kuch boshqaradi. Aytgandim-ku, omon qolganingizga xursand bo'ling. Meni kechiring, kechiring. Ha, kechiring. Yo'q, biram pesona qaytdim. Tushunmadim. Qayerga bunchalik shoshamiz? Shoh bizga ziyofat bermoqchi edi. Qiziq, Oltin vodiy haqida chirq etmadi, ema? Quloq sol, Melchior. Dunyoda hamma ish ham oson hal bo'lavermaydi. Ulkan sinovlarga tayyor turishimiz kerak. Ey, meni tayog'im! Siz?
Bolalar, axir ortiqcha qo'rquv ko'tarmay, bu yerga boshlab keling deb aytgandim-ku. Va'da beraman, keyingi gal albatta shunday qilamiz. Rahmat, barakalla, bora qolinglar. Ketdik. İltimos, ortimdan yuringlar. Sizlar uchun muhim gapim bor. Meni ismim Baruh. Sizni saroy ayyonlardan biri deb o'ylabmiz. Ha, o'sha yerda bo'lsam odamlarga ko'proq foydam tegadi. Ko'p yillar ajdodlarim u yerda xizmat qilib, sir asrorlarni saqlaganmiz. Xavotirlanmang, u biz bilan. Sizni saroyda ko'rdim-u, ko'p narsani anglab yetdim. Ismlaringiz xazina topishga ko'maklashuvchi qadimiy qo'lyozmada ham bor. Qadimiy qo'lyozma, demak xazina mavjud. Ha. Bu shunchaki afsona emas. Mana ko'ring. Ko'rdingmi? Aytgandim-ku, oltin qidirib ketyapmiz deb. Bu xazinaning paydo bo'lishi juda qadim zamonga borib taqaladi. U yulduzlar mehrobi deb nomlanadi. Ashter minorasida saqlangan. Uni ko'plar topmoqchi bo'lishgan. Xazina shu shahar aholisiga tegishli, biroq uni faqat sizlar topa olasiz. Xazinani topib egalariga topshirish sizning burchingizdir. Asalmedia.net Bu Dria, Irotning yovuz jodugari. U nihoyatda qudratli. Vaqtni boy bermay, yulduz ko'rsatgan manzil tomon yurib. U sizni xazinaga olib boradi. Dana, senga ikkinchi bor meni sezib qolishi. Hushyorligini qara. Naq boshimiz olaydi diya. Dria, bugun qo'rqinchli tush ko'rdim. Taxtimga yalang oyoqlar o'tirib olib, shoh bo'lishni xohlayman, shoh bo'laman deb ashula aytganmish. Ha, ashula. Bugun seni aljirashini eshitish uchun vaqtim yo'q. Deginini bu yerga chaqirding. Seni maxsus topshiriq kutyapti. Doimo senga ko'maklashib turaman. Sen ko'rib turgan narsalarni men ham ko'rib turaman. Bu sehrli tumor. Uni hech kim sezmaydi, hech kim. Yasonni o'g'li ekanligini amalda isbotla. Biroq jonimga tegding-ku. Ey, vosotros! Ey, senlar, qani to'xtalaring. Ikki guruhga bo'linamiz. Queremos que separamos. Sharqiy darvoza oldida uchrashamiz. Buyoqqa, buyoqqa. Tezroq, shoshiling. Tezroq bo'lsangiz-chi. Yaqinlashuvlarni unutma. Uni yengil yarala. Shunday shoshli bo'ladi. Tabiyas deganlar sen ekansan-da. Sen ham Irotga qarshi bosh ko'tarding. Unchalik qattiq bo'lash kerakmidi? Nega baqirasan? Axir bu bor yo'g'i og'riq. Agar unga chiday olmasang, askar bo'lishdan nima? Bundan kuchli og'riqqa ham dosh bera olaman. Lekin urush o'ynaydigan qizaloqlarga toqatim yo'q. Millionlar ichra bir yulduz. Omadimiz bor ekan. Oh, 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 oh,
Sen bizi cüdeyim kıynab yubardın. Keçirin ateyle kumadın. Gel varsan. Karay, bu yerge keçinimi yazılmagan. Çam qoqni qondira olmaydigan suv. Hosil bermaydigan yer. Qorishib ketgan yulduz va toshlar. Bu Kayin, o'lik dengizdagi tuz shahri. Ha, qo'l yozma unga ishora qilyapti. Tuz shahri dedingmi? Uni bizga nima keragi bor? Chindan ham o'sha yerga borishimiz kerakmi? Xo'sh, navqiro askarimiz qalay uni o'ldirib qo'ymadingmi? Uch kishi deb shuncha odam ora bo'lganini endi ko'rishim. Sen dam olishin kerak. Oldinda mashaqqatli yo'l turibdi. Ortiq kutib tura olmaymiz, demak seni qoldirib ketishga to'g'ri keladi. Lekin u hayotimizni asrab qoldi-ku. Otan Yason xalqparvar edi. U odamlarga xizmat qildi va ularni mehriga sazovor bo'ldi. U bizni deb o'z jonini garovga qo'ydi. Agar xohlasa biz bilan borishi mumkin. Rozimisizlar? Ikki ovoz bir ovozga qarshi. Bir kishi bitta ovoz, bu juda kulgili. Nima, meni ovozim ana ulanda o'ri ovozi bilan teng kuchga egami? Bir daqiqa. Men xuddi senday tanlanganlardanman. Hozir sen soqchilikka tayinlanding. Albatta, tun bo'yi poylaqchi bo'laman. Mijja qoqmayman ham. Yordam bering! Hujum qilishdi, yordam! Hozir duoni topaman. Ha, kitobim qani? Kitobim qani? Qoyil, urib tushirdim. Yana qo'yinglar. O'sha qo'l yozma meniki bo'lish kerak. Bu jodugarlar men o'ylagandan kuchliroq ekan. Ularni sayohati poyoniga yetish kerak. Bu safar sen menga ko'maklashasan. O'yinchoqlarni qo'yib foydali ish bilan shug'ullanish vaqti keldi. Tushunmayapman. Ularga o'z qudratingni nega namoyish etmayapsan? Har narsani o'z vaqti bor. Bahaybat mahluk hücum kıldı. Kim birden ayıp buldu. Ha, bu bar yok tuş. Acayip yırtık Melchior. Ne gece de yaptı. Bırak bu hakikat. Karay. Kara afsun. Nega hadeb ortda qolaverasan? Rahmat. Men kabi kurashaversang bunga ko'nikib qolar ekansan. Nimaga qodir ekaningni bir ko'rsak edi. Bu nima? Sudraluvchi jonivor. Juda mazali. Meni zaharlamoqchimisan? Yarador bo'lganim kammi? Bemani qilg'ilaringdan charchadim, tushundingmi? Charchadim. Ularni ola qarg'a jarligi orqali olib o't. Fikrlashib olsak. Men niyatingizni bilib olmoqchiman. Nima uchun bu gapni biz bilan borishdan avval so'ramading? Senga hammasini boshdan so'ylab beraman. Bir kuni men qorong'u tunda yulduzlarni kuzatgandim. Shunda menga vahiy keldi. Unda yer quyosh atrofida aylanayotganini bilib oldim. Keyin men gapiradigan gapni top olmagach, odam har xil bo'lmag'ur narsalarni to'qib chiqaradi. Quyosh yer atrofida aylanadi. Buni hatto eng omi o'quvchilar ham bilishadi. Yanglishyapsan, Gaspar. Agar quyosh yer atrofida aylanganida boshimiz chirpirak bo'lib aylangan bo'lardi. Men esa quyosh yer atrofida aylanadi deyapman. Yer quyosh atrofida aylanadi. Bo'lma xur safsata. Ha, yer quyosh atrofida aylanadi. Senga yana qaytarib aytaman, quyosh yer atrofida. Yo, yo, yo. Yer quyosh atrofida aylanadi. Bu isbotlangan narsa. Yo, baribir ishonmayman, yer quyosh atrofida aylanadi. Yetar. Ortiq bunga vaqt sarflash istamayman. Sen o'char va o'zbilarmon eshaysan. To'xtanglar. Biz mana bu yo'l bilan ketishimiz kerak. U bizni to'g'ri quyosh shahriga olib boradi. Nahotki, eng qisqa yo'l mana bu bo'ladi. Nimalar deyapsan, aksincha. Undan tashqari bu yo'lda qaroqchilar urchib yotibdi. Qaroqchilar shu yerda-ya.
birinchi yarmimiz ikkinchi yarmiga hujum qiladi. Tushunarlimi? Iremos shu yo'ldan ketamiz. Nimadir eshitdingmi? Sarhatsız koinot. Axir bu qora nuqtalar-ku. Shomla ko'rma. Suv juda sovuq. Salom, aziz do'stlarim. Salomlar bo'lsin. Yuzing menga tanish ko'rinyapti. Qo'l yozma, kimma qo'lida. Bu baribir emas. Ko'katlarga nima deysiz? Darbadarlik shu yerda tugaymiz. Yo'q, acaba aquí. U yoqiga biz siz bormoqchimisiz? Aynan shuning uchun keldim. Rahmat, do'stim. Sayohatingizda shu yerda nuqta qo'yiladi. Berekel, dam ol. To'polonga nima kerak bor? Trial! O'g'rilik yomon illat. Nima bo'ldi? Qiya pasado. Komo bu yerga qanday kelib qoldik? Trial, sal bo'lmasa hammamiz nobud bo'lardik. Melchior, bu yerda o'rama hosil bo'ldi, sen hayotimizni saqlab qolding. O'rama? Men o'lguda shundan qo'rqaman. Nazarimda sen tush ko'rgansan. Demak, bu to'g'ri yo'l, shunaqami? Men o'ylovdimki, hayajonlanma. Shu yo'l bilan senga befarq emasligini bildirmoqchi. Bu sen aybing emas. Yo'q, yo'q albatta. Orzuimiz endi ushalaydigani deya, sen hammasini barbod qilding, Galvars. Kechir, kechir. Men qo'rqib ketdim. Qo'lchini qo'lga ol. Bo'lmasa hech nimaga erisha olmaymiz. Endi ularni yengish qiyin bo'ladi. Hamma umid Tobiasdan. Tobias? Tobias senga ko'maklashyaptimi? Ha, Tobias. Sen o'quvchi, bizga juda ham asqotyapti. Ular Tobiasga to'la ishonishadi.
Сара, Тобиас, попробуйте найти воду. Пойдем, шевелись. Съешьте плод с дерева из старого сада и постарайтесь открыть его секрет. Смотри, пещера, там может быть родник. Кажется, мы заблудились. Когда я была маленькой, нескольким рабам удалось бежать с такого же рудника. Только им тогда хватило смелости восстать против жестокого тирана. Они были из моей деревни. Ирод решил наказать непокорных. Я спряталась и все видела. Он приказал казнить всех жителей деревни. Там были и мои родители. Отец воин отказался выполнять приказ, но Ирод убил его. Он не пожалел даже своего лучшего военачальника. Как его звали? Его звали Ангел! Сара! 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 Oh, Сара, бечора, кызыл ахак! Yığı bilen unga komak bir olmaysan. Bunu Baltazar'ın tuyğusu deyiş mümkün. O anıq çaya mıdı? Ha! Bu cüda ciddi. Dreal mı? Toxtaşımız mümkün emas. Belgini qıdırış kere. Yok, utsal ketadi. Aytilgan ki, qari daraxtni mevasidan tatib ko'rib sirni ochishga urinib ko'ring. Lekin bu yerda daraxt ko'rinmaydi. Bog'larda odatda nima bo'ladi? Bog'larda gullar bo'ladi, daraxtlar. O'ylab ko'rib topishga urining, axir. Yana mevalar bo'ladi. Ha, mevalar. Ne kadar şuar. Darah topildi. Yaşa var Melchior. Tobiasga haber berish kerak. Ular darahni topishdi. Hazinaga kim kira oladi? Unga faqat pok yurakli kishilargina kira oladilar. Sara, g'orda Irod o'z lashkar boshchisini o'ldirgan deb aytding. Bu qanday sodir bo'lgan edi? U Irodning buyrug'ini bajarmadi va o'z jonini qurbon qildi. Uning ismi nima edi? Yason. Yordam bering! Kandayga! Artık çidolmayman! Yordam bering! Yordam!
Hazina! Hazina qayerdaligini bilaman! Bir kırışımız gene mi? Unutma sen tanlangan insanlardansan. Sara, beni eşitiyorsan mı? Uzun dikeli başladım. Bu joy sihirli iken. Unga g'amxo'rlik qil. O'zingni tanitsang bo'lardi. Shunday qilib taqdir bizni chorlamoqda. Voy jonim ey. Seni kudretim haqida butun olam bilib qo'ysan. Tez orada olam aro katta o'zgarish bo'ladi. Yovuzlik kuchlari o'z xo'jayiningiz yoniga keling. Dunyoni qamrab oling. Boy sunmaganlarning bari qo'rquvdan qaltirasin. Ko'kda quyosh g'oyib bo'lgach, hamma meni qudratimga guvoh bo'ladi. Odamlarga berilgan bebaho boylik. Biz xazinani topdik. Endi qahramonlarmiz. Balki uyga qayta qolarmiz. Nazarimda muz juda ham yupqa. Uni kuchaytiraman. Nima? Nahot kuchimni yo'qotgan bo'lsam. Ajoyib. Agar kuchda qolgan bo'lsang, borib dam ol. Oyoq tagida o'ralashma. Kitobimizning 125-chi sahifasida shunday yozilgan. Qochdik bu yerdan. Sovuqni o'rgida yomon ko'raman. Axir, pingvin emasman-ku. Bu tovushlarni sizlar ham eshityapsizmi? Ha, eshityapsizmi? Tovushingda muz qoyalari larzaga kelyapti. Ovozingni o'chir. Shovqin solmang. Jingina o'ldirmoqchimisan? Bo'rilarmi? Birga bo'lishimiz kerak. Bu tirik qolishning yagona yo'li. Ko'rinishing ancha yaxshi. Bu joy xosiyatli ekan. Sara, men senga men istardimki, men o'ylab olishim kerak. Ehtiyot bo'l. Hasan, ushlab oling. Kuchim yetmayapti, Milkiyor, bir nima qilsang-chi?
yordam ber. Yahud, ah, nahot ki hammasi menga bog'liq bo'lsa ya, buyuk Melxiorga. Men qo'rqmayman. Ya, men tanlangan bandaman. Shundarlimi? Aql bovar qilmaydi. Bo'rilarga kichkina pichoqcha bilan tashlanding, ya? 500 ta. Yo, ular kamida 500 ta edi. Men bir o'zimdim. Shu payt boshlanib ketdi. Unisi, keyin bunisini. Keyin bunisini. Keyin bunisini. Ana mana shunaqa. Hoy. Tobias, nima bo'ldi? Şu yerde kalsan, eğer koron uçsa bina geberken. Donolik, omadning doyasi. Olga, olga do'stlarim. Agar char bo'lsa, uni sakrab o'tamiz. Bu nima ekan? Ishto onamcha, ha-ha, qiziq, mazasi qanday ekan, ha-ha. Bizdan nima istaysan? Ha, qanday yaxshi. Pulim muzlab turgan. Rahmat senga, rahmat. Rahmat. Baqalo juda hazilkash ekanmi? Ha, bu yaxshi. Hozir men ham hazillashaman. Senga nima kerak? Agar savolimga javob bera olmasangiz, bilib olasiz, avval nima paydo bo'lgan tovuqmi yo tuxummi? Kechirasiz, men bilmayman. Aynavachilik qilma, buyuk sehrgarlarga mos savollaringdan ber. Juda yaxshi. Buyuk Gasparga savol oson tuyuldimi? Unda boshqasini eshit. Javobi faqat bitta bo'lishi mumkin. Yo'qsa sizlarni kuydirib kul qilaman. Vaqtingiz ham oz. Shunday qilib quyosh yer atrofida aylanadimi yoki yer quyosh atrofidami? Qani javob bering. Javob. Bizda faqat bitta imkoniyat bor, adashishga haqqimiz yo'q. Quyosh atrofida aylanadi. Ko'rdingmi, Kaspar? Ba'zan boshqalar ham haq bo'lishadi. Kim ular? Irod va uning yovuz kuchlari. Bizni bu yerdaligimizni qayerdan bilishibdi? Ruhiyatni ko'taruvchi quvonch. Bu yerda nima bo'layotganini menga tushuntirib bering. Buni xonada o'tib olgach bila olamiz. Yo'q. Axir biz zo'rlar ichra zo'rmiz. Men oldinda, sen esa oxirida borasan. Hozirgacha bu qo'l kelyotgandi. Mayli, mendan tashlanmanglar. Yura qol. Ularga yordam bera olmaymiz. Qizaloq, qo'rqma. Yo'q, Melchior. Yo'q. Yo'q. No. Baltasar, bizga yordam ber, Baltasar. Oh, meni baqalo do'stim, bizni juda qo'rqitib yubording-da. Mayli, ko'ngilni o'ksitadigan harakat qilma. Baltazarni ko'z yoshlari. Biz bunga arzirmikimiz? Mayli, baribir rahmat senga. Katta rahmat. Yig'ladingmi? Ha, yig'ladim. Aql bovar qilmaydi.
sihirgarlarni ogohlantirish kerak. Ketdik. Sinovlardan o'tdingiz. Xazinani odamlarga yetkazib berishga loyiq ekansiz. Botirliging evaziga Melchior senga oltin tuhfa etiladi. Sabr qanoating tufayli Gaspar senga omad hadya etiladi. Mehr to'la qalbing tufayli Baltazar senga baxt ato etiladi. Lekin sizlarni yana bir sinov kutmoqda. U eng murakkab sinov. Zero hamma ham kichik zarra katta tog'ni parchalab yubora olishiga ishonavermaydi. Ushlab olishibdi. Sara bilan Tobias qayerda? Berkinib olishgandir-da. Bu kishid menga yoqmayapti-da. Achigan baliqnikida. Ham achigan baliqni. Bu oltin dirya. Bol, bir taklif var mı? Ularni yanchib tashla. Huh?
bu bilen goya bir umur şugullengen deymiz. Men kutganda ham yaxshi jang qilarkansan. Unga bas kela olmaymiz. Tashvishlanma, seni o'zim davolayman. Yo'q, o'tgan galgi siyeta. Mende hiç kaçan bunda şerik boğma gendi. Mende ise şerik umuman boğma gen. Siz kaçıp git yaptı. Dua. Duanı tapışın kerek. Hayırdıydı ya. Sihirli cüceler onu oğuz halktan gizlen uğramalıyım. Bu ahir imkoniyat. Yıldız nimadiganini eslang. Hamma ham kichik zarra katta tog'ni har shara yubora olishiga ishonavermaydi. Botirlik erishib biroz qo'pol bo'lib ketding, Melkior. G'alaba qildik deb o'yladingizmi? Xazina yoki cholning hayoti? Tabiat seni sehrlashgan. Hoziroq baruhni qo'yib yubor. Menga xiyonat qildingmi? Senga otalik qilgan zotga ya? Tabi, u nima deyapti? Oy, unga kimligimni aytmaganmi deding? Tabi, o'zgardi. Yana bir qadam, va u o'ladi. Oy, Iro, bu odatda nima? Sen axir ko'p g'alaba qozongansan, endi bizni galamiz. Biz seni o'ldirdik, o'ylab ko'r. Endi nima bo'ladi? O'zali yaxshi ololmadim. Yo'q. Algin mas kerak bo'lsa, xohlovchilar bormi? Xazinani menga bering. Tobias, menga qara. Bunday qila olmaysan. Ha, sen otamni o'ldirding. Me traicionó. Tobias, yo. Tobias otang bunday qilmagan bo'lardi. Baltazar, uni qutqarib qola olasanmi? Sara, men o'limni yengishga qodir emasman. O'ldi. Qiziq, ne bo'lmadim? Bu oltin, oltin meni hayotimni saqlab qoldi. Unga doim ishonardim. Melkior yoqdi hukmdori. Un rey bribón. Uni yaxshilab adabini berish kerak. Uni qo'yib yuboramizmi? Nima uchun? Dryalsiz u qo'rqinchli emas. Uni olchoqligi va g'azabi mahv etadi.
Tapşırığını uddeleyenleri tüfeyli, bu cadugar tekişli mükafatını aldı. Bu arzularını uşaltıra alış hısleti edi. Oşa vaxtlardan beri, har sehirli akşamda, ular yer yüzü boylab sayohat qilib, barcha bolalarga sovg'alar ulashadilar. Agar sen ham aqlli bolakay bo'lsang, senga ham ulashadilar. Ishonchim komil. Menga hammi? Ha, faqat bunga ishonish kerak. Voy! Jim. Axir ataylab qilmadim-ku? Seni ko'rib turganimdan juda xursand.